Assalomu alaykum qadrli til o'rganuvchilar. Globallashib borayotgan dunyoda chet tillarini o'rganish uchun tobora ko'proq ehtiyojlar paydo bo'lmoqda. Bizning davlatimizda ham atrofga qarasangiz, kimdir ingliz tilini, kimdir arabchani, kimdir ruscha yoki turkchani o'rganayotganiga guvoh bo'lasiz. Hamma til o'rganuvchilarini bitta savol qiziqtiradi. Til o'rganishning eng samarali usuli qaysi o'zi? Bayramni boshlashingiz mumkin. Chunki bugun men sizlarga ana shu eng foydali usul qaysi ekanligini oshkor qilmoqchiman. To'g'risini aytsam, til o'rganishning yagona eng yaxshi usuli degan narsa yo'q. Hamma narsa sizning maqsadingizga bog'liq. Masalan, agar siz davlat imtihonlariga tayyorlanayotgan bo'lsangiz, grammatikaga urg'u berasiz va tinimsiz test yechasiz. Agar siz koreys dramalarini yoqtirsangiz, serialdagi so'zlar va iboralarni o'rganasiz. Agar sizga ingliz tilida bemalol suhbatlashish kerak bo'lsa, so'zlashuvda eng ko'p ishlatiladigan so'zlarni o'rganish muhim bo'ladi. Ammo agar siz tilning o'zini umumiy va tabiiy tarzda o'rganmoqchi bo'lsangiz, hech qaysi o'zbek eksperti aytib o'tmagan eng samarali yo'llardan biri bu amerikalik poliglot Steven Kaufman aytganidek extensive reading, ya'ni ko'p o'qish usuli. Extensive reading bu siz o'rganayotgan tilda ko'p o'qish, ya'ni o'z darajangizga yaqin bo'lgan matn va kitoblarni o'qish demakdir. Bu jarayonda siz o'qigan so'zlarning kamida 80-85% sizga tanish bo'lishi kerak. Shunda siz o'qishdan charchamaysiz, balki rohatlanasiz. O'qiyotgan narsangizni yaxshiroq tushunish uchun ko'z oldingizda jonlantiring. Ya'ni o'sha voqeani, joyni yoki odamlarni tasavvur qiling. Shunda o'qish jarayoni yanada qiziqarli va esda qolarli bo'ladi. Extensive reading orqali siz so'z boyligingizni tabiiy ravishda oshirasiz va ularni qanday kontekstlarda kelishini anglay boshlaysiz. Grammatikani sezmasdan o'zlashtirasiz. Ko'p o'qigan sayin jumlalar qanday tuzilishini o'zingiz his qilasiz. O'qish tezligingiz va tushunishingiz oshadi. Endi siz tarjima qilmasdan to'g'ridan-to'g'ri ingliz tilida o'ylay boshlaysiz. Yozish va gapirish ko'nikmalaringiz yaxshilanadi. Ko'p o'qigan odamning ifodasi tabiiy, tili boy bo'ladi. Va eng muhimi motivatsiya. Siz majburlanmay, o'zingiz xohlaganingiz uchun o'rganasiz. Til o'rganishdagi o'zini majburlash deganda, an'anaviy so'z yodlash usuli ko'z oldimga keladi. O'quvchi so'z yodlash uchun bitta so'zni taxminan 100 martalab takrorlaydi va shunda ham esidan chiqib ketadi. Bu usul o'quvchini o'rganishdan bezdirib qo'yadi va samarasiz hamdir. Eng yomoni, muayyan bir so'zni qanday kontekstlarda kelishini bila olmaysiz. Masalan, shu usulda o'zbekchani o'rgangan xorijlik bashara salbiy va chehra ijobiy ma'noda kelishini bila olmaydi. Masalan, siz soddalashtirilgan Harry Potterni o'qiyapsiz. Harry is tired. He goes to bed. Bu jumlalarni o'qishda siz is tired goes bed kabi so'zlarni qayta-qayta ko'rasiz. Shunda bu so'zlar miyangizda tabiiy tarzda mustahkamlanadi. Endi siz ularni hech qachon unuta olmaysiz. Tilshunos olimlar, jumladan Steven Krashen va Steve Kaufmanlar shuni isbotlagan. Extensive reading orqali o'rgangan so'z va grammatik tuzilmalar uzoq vaqt esda qoladi. Ko'p o'qigan talabalar esa kamroq o'qiganlarga qaraganda tezroq gapirishni boshlaydi va tabiiyroq so'zlaydi. Demak, siz so'zlarni yodlab olish uchun soatlab o'tirish o'rniga hikoya, maqola yoki qisqa matnlar orqali tilni tabiiy yo'l bilan o'rganishingiz mumkin. Bu nafaqat samarali, balki maroqli ham. Aytgancha, extensive readingni sinab ko'rish uchun siz uzoqqa borishingiz shart emas. Biz jamoamiz bilan bu jarayonni siz uchun yanada osonlashtirdik. Bizning ingliz tilini o'rgatadigan Uplift ilovamizda siz hikoyalar bo'limida qisqa va soddalashgan inglizcha hikoyalarni topasiz. Eng zo'r tomoni, har bir so'z ustiga bir marta bosganingizda o'zbekcha tarjimasi darhol ekranda paydo bo'ladi. Ya'ni lug'at ochish va so'zlarni uzoq vaqt izlash shart emas. Hammasi ichida. Shunday qilib siz o'qib, tushunib va tabiiy tarzda o'rganasiz. Xulosa qilib aytganda, extensive reading bu til o'rganishning eng tabiiy va yoqimli usullaridan biri. Bugunoq o'qishni boshlang. Matnni o'qing, uni tasavvur qiling va asta-sekin til sizniki bo'lib qoladi. Agar sizga bu usul yoqsa, ilovani yuklab oling, o'qishni boshlang va farqni o'zingiz sezasiz. Buguncha mendan shular. Videoga like bosing,
kanalga obuna bo'ling va keyingi videoda yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling do'stlar.